Keyingi yillarda qonunchilikka kiritilayotgan o'zgarishlar natijasida jinoyatga qo'l urgan fuqarolarning ishlari insonparvarlik nuqtai nazaridan ko'rib chiqilmoqda va imkon qadar jazo tayinlanayotganda yengilroq jazolar belgilanmoqda. Ammo Samarqandda istiqomat qiluvchi fuqaro bundan to'g'ri xulosa chiqarmadi. Oqibatda yana jinoyat va yana sud jarayoni. Ushbu fuqaroning sud jarayoni ayni vaqtda probatsiya bo'limida ro'yxatda turib, jazo o'tayotgan fuqarolarga namuna bo'lishi uchun sayyor tarzda tashkillashtirildi. Sud oldida turgan shaxs bundan bir qancha vaqt ilgari jinoyatga qo'l urgan. Uning qilmishi huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan fosh qilingan va uning xatti-harakatlariga huquqiy baho berilishi uchun sudga yuborilgan. Sud esa qilgan jinoyatining ijtimoiy xavfi va sudlanuvchining oilasi, qaramoqda yosh bolalari borligini inobatga olib, unga qamoq bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlagan, ya'ni muayyan huquqlardan mahrum qilgan. Mazkur jazoni ijro etish ustidan nazoratni ichki ishlar organlari olib borishi belgilangan. Ammo sudlanuvchi bundan tegishli xulosa chiqarmaydi. Berilgan jazo yengil ekanligini his qilmaydi hamda ikkinchi jinoyatga qo'l uradi. U jazoni nazorat qiluvchi probatsiya bo'limi xodimiga uni tekshirmasligi va jazo o'tayotgan davrda bezovta qilmasligini aytib, pora taklif qiladi. Bu harakati uni yana jinoyatga yetaklaydi. Bugun sudlanuvchi mazkur qilgan jinoyati uchun sud oldida javob bermoqda. Sud tomonlarning fikrlarini tingladi, sudlanuvchiga oxirgi so'z berdi va hukm o'qidi. Jami uzr kesir 3 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Demak, qo'llanilgan ehtiyot chorasi bekor qilinsin va darhol sud zalidan qamoqqa olinsin. 3 yil 6 oy muddat. Bu bir qarashda qisqa fursat bo'lishi mumkin, ammo oilasi oldida, farzandlari tarbiyasida bo'lishi kerak bo'lgan odamga bu fursat anchagina uzoq tuyulishi shubhasiz. Berilgan yengillikdan unumli foydalanib qilgan xatolardan to'g'ri xulosa chiqarganda edi. Bugun sudlanuvchining qo'liga kishan urilmasdi. U qamalmasdi. Azbek Qurbonov, Zafar Qo'chqorov, Samarqand yoshlar.